Ha. Mehri Daryo chochim. Voy, asalim ey. Voy. iPhone ololman yana. iPhone chiqib yotibdi-da. $2 o'tkazib ber, baribir tashlab shundan takka. Ha, o'tkazib beraman, gaplashib oling. Pastsan-u, san qishda qor so'rasa bermaysan, $2 o'tkazib berasanmi san? Voy, qisqona, qisqona, hop, o'tkazib beraman. Urib tashlayman hozir boshingga. Voy, boshim ham urilib. Joduyni urib tashlayman, jodu. Siz chaqirayotgan abonent boshqa Amali. Qo'ng'iroq sizning hisobingizdan. Yedirdi. Bu sharmanda, sharmusoq. Hozir shutiga o'tkazib berdim bo'lmasa. Past ekanman dey, bari. Madi o'tmadimi? O'tdi-ku. O'tmadi hali. Madi bundan yorug'lik yo'q, menga qaragin. O'sha qarzga kirib ketgan bo'lsa telefonni mandan emas qo'yib, tillaki. Qarzga kirmagan. Madi? Ho. Chochi bilan tengmisan? Ha? Chochini. Lekin bo'dasi mendan katta. Buqami? Buqa. Poni bu. Madi semizmisan? Qara ustingdan kulyapsan. Madi? Mohi? Ha, ustingdan kuldimmi? Shu mahoy bo'lib qoldi. Voy, voy, yomon xiyat qildi bu qiz. Sanga aytib pashaman. Hozir yediraman, jim bo'lib turing, hozir yediraman. Hozir menga qo'ydiganimni ketyapti. O'zlaringiz qarab turing, jim bo'lib turing. Hozir siz borligingizni bilmaysiz, hozirmi? Bo'ldi. Qarab turing. Madi? Ha, tilan oldida o'zingdan ketyapsan. Men unaqa odatim yo'q, bolalarni oldida ochko ishlaydigan. Ne menga dindan qo'y deding, nima deding? Pashonnahoy bo'lib qolgan deding-a? Mohi, jonga tegib ketdi, hammani oldida ustimdan kulaverasan, indamayman-ku. Qachon ustingdan kuldim? Voy, yuvan, qachon ustingdan kuldim? Ikkala turib olib hozir ustimdan kulaverasan, bilib turibsan hozir nervniy bo'lib turganimni. Masalan, ot masalan semiz bildimmi? Bir oldin hech kim gapi poni nimaligini bilasanmi? Otni bolasi u. Hop, otni bolasi. Men nima qilaman otni bolasi bo'lib? Menga otni bolasi emas-da, qizi ot deyiladi. Tushunsanmi sen ot emassan, sen ponisan, ot poni. Poni ham emasman. Men oddiy madiyman hozir. Bo'ldi, dinaho bo'lib qolgin. Menga qara, bo'pti, to'xta, bo'pti, hop. Dinaho bo'lib qolgin dedingmi, o'rtoq? A? Qo'ydi. Madi. Nima qo'yib qo'ydi, to'xtang. Jahlim chiqaryapti bu iflosni. Ustingdan yomon qotishadi, lekin boru chidamasdim, boru. A? Ustingdan yomon izdivatcha qildi, boru sharmanda. Manimi? Duxin sindimi mana shu bitta Madiga tavba. Chochiliging qattiq. Voy, hozir eshittiring, hozir. Ha, jinnero. Yomon urushtirib qo'yaman hozir bilan. Aytolda. Hozir tur. To'singni psix bo'lib turman hozir. Bo'ldi, короче, men dinaho bo'lib qolaman. Sen menga telefon qilmang. O'qishga ham oldimga kelmang, tushundingmi? Bo'ldi, hozir 2-5 minut aytdim, baribir olamiz. Bo'ldi, urushmaymiz, sana yaqinda men senga dinaho deb 10 marta aytsam, ketmading, qurimading nahoyda. Endi bu senga dinaho bo'ldi, rasha qilay, tushundingmi? Bo'shchi menga telefon qilma, xo'pmi? Sen ham boy anuni oldida menga nima deding? U yo'q edi, birinchi boshpanaga o'tib ketgan edi, keyin keldi. Hop, to'xta, sen menga nima deding? Sen menga dinaho bo'lib qolgan, tushundingmi? Yo'q, yo'q. O'zing nima deding? O'zing jahl qarab qo'yib, o'zim yaxshi o'rtog'imsan, qo'yib dedim, eshitib turdim. Nechta kim oldida so'ksan ham, nima qilsang ham, hop, hazil deb Mana man bo'pti. Tamam, to'qishimni ko'tara olmasang bo'ldi, bo'ldi. Dinaxo'y bo'lib qolsan ham bo'ldi. Dinaxo'y. Bo'ldi. Bo'pti, Vali. Tillaxon. Yomon urishdi-da lekin. Vahiy deb qoldim. Atak qoyil qoldim, san takoy buqqacha ekansan lekin, ani poni moni emas lekin. Bayam yaxshi deb qo'y endi. Bari tirshak. O'rtog'ing bilan ham urishsanmi, dovdir, arzimagan narsaga. Voy, o'zi-ku. Lekin bushavatcha qilsam do'qisini qo'lligimni qilib xizmatimni qiladi deb o'ylading-da. Voy. Ha. Oyog'im qichishdi. Oy, oyog'ing bormi? Oyog'ing bormi? Chochi? Ha. Edennaydan quymaysanmi? Iflos. Ichamiz. Qattasiz? Ha? Qattasiz? Do'konda. Yaxshi keling. Qachon endi? Tog'ga chiqib ketamiz, chiqasanmi? Bugun men ham chiqmoqchi edim, yigitim bilan chiqmayman. Urushdimi? Bugun emas. Anaqa. Sen, men, Bilol kelgan, ana Sarvar degan bola bor-ku gruppadagi. Men ular bilan chiqmayman, men bolalar bilan chiqishga qo'rqaman. Qo'rqasanmi? Bo'pti. Seni qopga solamiz jodu qilib. Iflos. Boshingni ochib qo'yamiz, boshingni. Nur tegib turadi. Biroz kulyapman. Turshak. Iflos. Beta'ssub olsan. Lekin chochi? Ha. Men gaplashganlaringni Telegramga yozib oldim boya. Qaysi? Gruppaga tashlayman, o'rtog'im bilan urushganing. Ha, tashlab oling, bemalol. Senga farqi yo'q-ku. Kuti. Voy, so'kmayman. Nima tashlaysiz gruppaga? Absayt qilib. Iflos. Nima qilibdi? Hamma narsa kutib bo'ladi, hamma narsa kutsa bo'ladi deysiz. Hamma narsa kutib bo'lmaydi. Shundan mani tarqalyapti rasmlaring. Qatti tarqalyapti rasmlaring. Gruppalarga tashlayverasan rasmlaring jinniga. To'xtang, madiy qilyapti, to'xtang, yaxshi gapiraman, to'xtab turing. Xayrli kun. Ishlanadi. Qo'ng'iroqning 1 daqiqasini. Eslatmi? Ha, past, past. Qilaymi, qilmaymi? Kimga? Qilaymikin? Madigami? Ha. Nima qilasan unga qilib? Qildik-ku hozir. Qil endi nimadirki? Janjalskiy. Jim turing bo'lmasa. Ertaga ishkalga anaqa qilsalaring, men ham boraman syomkaga. Hop, hop. Videoga olib chiqaramiz Telegram. Ha. Mohiy kafesida kim bor? Kafesidami? Tilla? O, men borman. Nima uchun o'rtog'im bilan gaplasha oldik? Voy, men nima chiqarib yuborsan? Pirchon bitdi. Bo'ldi, jim, bo'ldi, chiqalar, madi bo'ldi. Gapirib, sen gapimni aytmoqchiman. O'ta o'zim chiqarib yuboraman, to'xtab tur meni. Bo'pti, to'xta, chiqib ketaman. Bo'ldi, chiqdim. To'xtang. Hop. Bo'ldi, chiqdim, mani gapiraversan. Madi, o'rta gapir. Madi. Madi? Yig'layapsanmi, o'rtoq? Ha. Nima yig'layapsan? Yigitimni bugun to'yi. Yigitingni bugun to'yi, qaysi yigiting, o'rtoq? O'zimni yaxshi ko'rgan. Endi xursand bo'lyapti o'zim. Men kutib yig'layotdim bu. Men yo'qotib demoqchi edim. O'zing o'ylab 4 yil o'zimni qo'shnim-ku, o'zimni qo'shnim 4 yil. Yaxshiyam gaplashmaganmiz telefonda, ko'z urishtirib yurardi, boshqa qilardik. Uni adasi mani olib bergisi kelmadi, chunki biz endi boymiz, u kambag'alroq, o'shaning uchun olib bergisi kelmadi mani. Qaysi? Men Erkinlik qo'shningmi, Erkinlik? Ha, shunday yonimda turadi. Tang'illab turib Ne men eshitmayapman konditsioner ovozini. Oy, qo'shnim-ku, nariyoq qo'shnim, past uyda man o'zim ham eshitib kelmayaptim, oxiri. Ha, shunday ko'z ushtiribsan, shu ko'z ushtirsa yaxshi ko'p qolardim, o'rtoq. Gapi anaqa qilma, ajoyibsan, toza qildim. Bizni to'g'ridan 2 yil gaplashamiz, 2 yil gaplashamiz. Bilan birga yurardik, maktab o'qishga birga borib, birga kelardim. Hozir bir-biringni go'shtini yeyman turdilar, endi hamma narsaga tayyormisan o'rtog'ing uchun? Go'shtini, uni go'shtini yemay qo'ya qolay dedim. O'zi siqilganman degan. Mana yig'layotdi-yu. Men sen bilan urushganiga vijdoni qiynalib, shunaqa yaxshi do'st ekan deb endi xursand bo'lib turdim. Yigitim uylanib ketadi deydi. Voy, yigitim uylanib ketsa xursand bo'laman, yangi yigit topaman deb birovlar yig'laydi tavba qildim. O'zing nimaga sevib qolsang boshqacha, tani nima dedi? Maktablarga birga borib keladi deydimi? Voy, podvaldan yugurib chiqib turib kalla qo'yib bizni o'tib ketdi deb borani xalqqa o'xshab. Ha, o'sha hech kim yaxshi ko'rib qolmaydi, hech kim yaxshi ko'rib qoladi demayman-da, qo'rqaman. Dama, makka. Basharangiz qursin sizni aka. Ya bilmabman-da men. Ne nima qilyapti? Aslingga qaytmang, Toshkent shevasini tashlab beruvdim-ku. Tug'ma talantmi bu? Kim? Tug'ma talantmi? Kim? Siz. Ya. Ay. O'rtog'imni vijdoni qiynalayotgan o'ylasa, vijdoni ishdan qolibdi-yu. Vijdonni ishdan qilib shlyapa ham qo'yapti, bor o'rtog'ing. To'g'risi-da, sen bilan urushganiga yig'layapti o'ylayman men. San ham. Mana, xursand bo'lib ketdim. Menda yaxshi qiz bor ekan bu dunyoda. O'yle. Ko'rdingmi, o'sha bitta bolachali ham bo'la olmaysan, ko'rding? Qarang. Baribir ko'rdingmi? Mana bu isbot-da, mana. Mingta qiz misol uchun dugona bo'lsin yo bo'lsin, bitta bolachali bo'la olmaydi. Baribir yig'lashini ko'rdingmi? Uvullab yig'lashini ko'rdingmi? Xong-xong qilib, dodlab, faryod urdi, baribir hech kim yordam bera olmadi. O'shaning uchun qadriga yetlaring bolalarni. Va, qo'qimli. Tirshak. Tirshak. Va, eshak. Shaptali. Voy voy. Tillaxon. Bizni bo'lmasa bir tinsanlar ko'rding? Va, qisqoni. Qisqoni, san qisqoni. Edennaydan quygan, undan ko'ra ichamiz. Edennaydan siz qo'yasiz. Trubkadan keyin amini yozsami sana? Kecha yigitim o'tgan kuni yigitim shu gap gapirayotgan edi. Qancha mana trubkadan keyin amini yozsam to'g'rimi o'sha nima o'zi u? Amino kislotachi, ani. Har xil ani relyef beradi, semirtiradigani bor. Hamma shunaqa deyapsanmi yo'q? Ha. Bular u ham buqa bo'lib ketgan o'zicha. Mishsalarni o'stiradi-da. Voy, yelkasi keng, mana shu qo'rqib ketdi-da. Yo'q, hamma yog'ini ko'rdingmi? Rasmini ko'rdingmi? Bular tushgan rasmimmi? Yo'q, ha, o'sha bolam. Darada. Da. Beryapsanmi endi unga? Voy, o'chiring-u. Yo'q, mehr. Qisqoni, o'zimda yo'q mehr, odamni olib turibman. Edennaydan qo'y. Hozir mehr odamni olaman. Ana yomon qilganda bor, birala qolman jalan dizayndachi. Men tushmadim o'sha dizaynni, voy. Nima deydi? Oyi qani desa, anaqa ada oyim qanilar desa, onang eshanisini ko'ryapti. Eshanini nima deydi? Rangini ko'ra olmaydi-ku deydimi? Ha, yo'q. Ona oyim qanilar desa, onang eshanisini ko'ryapti deb qo'yadi. Keyinchi? Keyin tugadi yiban. Yo'q, uyog'i ham bo'ladi-ku. U yog'imi? Ha, u yog'imi? Uyog'i. U yog'ini ko'rmaganman men. Yana nimalar deyishdi? Menga aytib bering. Qo'y. Men seni kuldirishim kerakmi? Dizaynga tush. Men senga dizayn emasman-ku. Mayli. Zapadlomi? Ha, jaliba. Telegramga kirib yozmish. Lekin Telegramga yomon tarqalib ketdi ani o'rtog'ing. Voy, jinnimisiz, ey? Серьезно? Erkak bo'ling-da. Rostdan? Ko't bo'lish kerak emas bu odam. Ko'tmanmi sanmi o'rtog'ingni o'zing pastava qilib berasiz? Endi qizlar ko't bo'lishi odam ko'tman man. O'le, hali ham bosilib turibsiz lekin. O'rtog'im aytadi-da, nima bosilib turibdi? Zapis. Tavba, astag'firulloh, shunaqa bolalar yomon ko'raman boru. Qanaqa bolalarni? Tarqataverganlarmi? San deganlarni tarqatish kerak qovullarni. Voy, yuban o'chircha keyin to'xtamadik.